Tavhid ve cihat, Abu falan, Abu Fatih kəbi troll profillər rosa aktiv şu küllərdə. Səbəbini düşünüb durub biz, onlarını qoşdurmaq içindəki butlarını sındırıb qoyganlığımız üçün bizə toxtamasdan hücum qilishyapti. Bu Instagramda ham guruh, yəni bir səhifəm var. O şəjədə toxtamasdan haqorat qılıb, xuddi özünü onasını haqorat qılgandik, haqorat qılıb yatışıb. Keyin o'sha bugun bir post ham qo'ydim oldinroq. Hijob va ro'mol to'g'risidagi bir qancha suhbatlarim qayta-qayta tushuntirib gapirganlarimizni vaqt o'tkazib boshqa sahifalar, boshqa joylarda montaj qilishib yoki ba'zi joyini kesib yoki o'zlari shunaqangi yolg'on xulosalarni yasab bizni yomon otlik qilishlik uchun qo'llaridan kelgan ishni qilishyapti. Bizni eshittirmaslikka, masalan, meni suhbatimni eshiting deb majburlamayman hech kimni. Ya'ni yana qaytib aytaman, shaxsiy tushunchalarimni olishga hech kim majbur emas. Shar'iy nuqtai nazardan ahli sunna val jamoaning mavzularini gapiryapmiz. Bu inshaalloh robbil alamin qabul qilganlarga alhamdulillah, qabul qilishmasa subhanalloh ketaveramiz. Bizni vazifamiz shu. Lekin bu joyda boshqa narsa bor. Men avval bir suhbatda ham aytdim. YouTube'da hozir o'sha Ahmad Firdavsiy degan betayin nimaligi ma'lum bo'lmagan shavla. Shavla desang shavlaga ham o'xshamaydi. Mastava desang suvi unaqa ko'p emas. Shilta xullas. Bola chiqib olib har gaplarni gapirib yotibdi. Buni bir necha profillar borligini ham bilib turibmiz. Gaplarimizni montaj qilib, kesib boshqa mavzuga boshqa mavzuni qilib bizni kimlagadir dushman qilishlik uchun urinib yotishibdi. Bu xatarli birodarlar. Bularku nasihatkor qiladigan, shariatning matnlarini aytsangiz qabul qiladigan odamlar emas. Ularni hisob kitobi ya'ni azizun zuntiqomni qo'lida. Intiqom oluvchi zot Alloh subhanahu va taolo. Biz aytamizki, Alloh kechirsin deymiz, lekin Allohni o'ziga isyon qiladigan, shahodati zur birovning obro'siga tajovuz qiladigan, ya'ni iffatlik insonlarni turli xil gaplar bilan, ya'ni tuhmat qiladigan, ayizliga tajovuz qiladiganlarni ahvoli dunyoni o'zida yo jazosiz qolmaydi. Imom Hokim Mustadrokda sahihun ala shartihima deb hadis keltirganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan aytadilarki, kim ribo bilan shug'ullansa, riboning 73 ta bobi bor. 73 xil turi bor uni. Eng yengili o'z onasiga nikohlangan bilan teng deganlar. Riboni eng yengili onasiga nikohlangani bilan teng. Riboni eng cho'qqisi bir musulmonning obro'siga tajovuz qilish. Musulmonning obro'siga bugungi kunda qanaqa tajovuz qilinyapti? Dalilsiz. Masalan, bir insonning xatosini ummat uchun zarar berib yuborishi mumkin bo'lgan, ummatga zarar keltirayotgan masalalarda uning faoliyatlarini xatoligini aytish gap yo'q. Hammaning ishi bu. Bilgan odam qilaveradi bu ishni. Ya'ni bu ummatning manfaati uchun qilinayotgan ishlar bular. Ahli bid'atni tanitish, bu hizb-i tahrir odami bu. Mana bu qo'liga qurol ko'tarib olib o'zini jihodchi deb nomlayotgan, bu unaqa emas, jinoyatchilar bu deyish ularni obro'si haqida gap yo'q. Shaxsini tanimaymiz, kimligini bilmaymiz. Lekin faoliyat xato ekanligini aytamiz. Bu hadisni bunga chalg'itishga hech kimga haqqi yo'q. Bu joyda payg'ambar alayhi salatu vasallam aytayotgan gap, insonning ilmiy faoliyatlarini bir chekkaga soyalantirib obro'sizlantirish uchun uning shaxsiy hayotiga, shaxsiy xilqatiga qarshi tajovuz haqida gap ketyapti. Eshakni rasmini qo'yib tagiga musulmonlarning nomini yozishyapti. Masalan, meni ba'zi gaplarimni kesib olib, uni boshqa ma'noga ifoda qiladigan qilib tarqatishyapti. Mana bu o'zini onasi bilan nikohlanganlik gunohini eng cho'qqisi ekan. Yengili ribo yediganlarni ring yengili onasi bilan nikohlangan. Tenglashtiryapti payg'ambar alayhissalom.
endi buni balantini ko'ravering. U balanti nima shu musulmonlarning obro'siga tajovuz shu. Masalan, menga obro' ma'nosi kerak emas. Meni kim nima desa, agar haqli bo'lsa, men u masalada o'zimni o'nglashim kerak. Bu meni vazifam. Islomiy musulmon axloqi odobi ko'ra vazifam. Lekin menga nisbatan men aytmagan gapni aytdi deb. Men ular xohlagan ularning jig'ildonini gapirib bermaganligim uchun bu haqni gapirmayapti deganlar onasiga rahmi kelsin. Rahmi kelsin onasiga. Ro'mol haqida hali ham tarqatishyapti shu gaplarni. Ro'mol diniy kiyim emas degan gapimni hijob diniy kiyim emas degan bu odam deb tarqatib yurishibdi. Bunga ta'sirlanib olib, bu bo'yicha bizni har turli kofirga murtadga chiqarib yurganlar bor. Ro'mol bilan hijobni farqiga bormaydi. Diniy idora bilan diniy qo'mitani farqiga bormaydi shu toifa, shu jamoat. Shu darajadagi bular o'z onasi bilan nikohlanishlik harom ekanini ham demak farqiga bormaydi demak bular. Saviya shu darajaga tushganki, bundan qo'rqmaydi bular. Ey qilayotgan ishing og'ir ish u. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir dedilar. Kaboirning kabirasini, katta gunohlarning eng kattasini aytib beraymi dedilar. Ayting ya Rasululloh deyishganida al ishroki billah, Allohga shirk keltirish, uquq validayn, ota-onaga oq bo'lish deb yon boshlab yotgan ekanlar. Bemalol o'tirib oldilar-da odamlarga qarab ala ogoh bo'linglar. Qavlu zur, ala va shahadatu zur deyavurdilar, deyavurdilar sahobalar to'xtasalar bo'lardi deb olishdi. U yolg'on guvohlik. U yolg'on guvohlik. Shahadatu zur, yolg'on guvohlik, yolg'on so'z, yolg'on guvohlik deyavurdilar. Yolg'on guvohlik bilan yolg'on so'zni istilohdagi ma'nosi bugungi til bilan aytganda aynan shu montajchilarning ishiga to'g'ri keladi. Gapingizni kesiyapti-da, uni boshqa ularga aytilgan gapni kesib, boshqa tomonga yo'naltirib, mana Abror shunaqa dedi deb tarqatyapti. Shahodati zur. Musulmonning ya'ni aslu zimma pok bo'lgan musulmonni, ya'ni ayb mahkama tomonidan ayb qo'yilmagan mahkama tomonidan bo'yniga qo'yilmagan aybni bu ayb deb tarqatib, mahkamasiz musulmonni obro'siga tajovuz qilyapti. Bu nima ekan? Onasi bilan nikohlanganga teng ekan. Bu gaplarni gapirsak, bizga nima deyishyapti? Ya'ni haqorat qilyapsiz. Bu haqorat meni gapim emas-ki. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplari. Ahli bid'atga ummat uchun zarari oshkor bo'lgan odamlarga nisbatan keskin muomala qilishlik sunnat. Ahli sunna val jamoaning ishlaridan bu. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning tavsiyalaridan bu. Uhud azoti haqida aytganmiz bunga o'xshagan gaplarni. Shuning uchun birodarlar, mana shu narsalarga e'tibor beraylik. O'sha shiltasi oqib yotgan Ahmad Firdavsiyga o'xshagan Ahmad Firdavsiy nima deyapti? Menga bir kun meni tek qilib qo'yibdi. Tashlashyapti. Ha, dadam alkash bo'lgan, o'zini osib qo'ygan u. To'g'ri, o'zini osib qo'ygan dadam alkash bo'lgan u, lekin menga o'xshagan yaxshi bolani tarbiya qilib ketganda, o'shanga uni sadaqa joriy bo'ladi unga qiyomatgacha deyapti. Gapni qaranglar. Ahmad Firdavsiy o'zini yaxshiligini bilar ekan. Qoyil lekin Ahmad Firdavsiy o'zini eng yaxshi bola ekanligini bilar ekan. Sadaqa-i joriya ekan. Ahmad Firdavsiyning ishi dadasi uchun. Dadasi o'zini osib qo'ygani, dadasi uni ichkilik bilan mubtalo bo'lganligi u bizning mavzuyimiz emas. O'sha oilada tarbiya topganligi ma'nosida kimdir uni gapirgan bo'lsa, o'zi biladi. Ota-onasi haqida meni fikrim gapim yo'q. Lekin ichib o'zini osib qo'ygan odamni o'g'liman men. Men eng yaxshi bolaman. Otamga men sadaqa-i joriya hisoblanaman deyish uchun inson boshidagi miyasini arendaga berib yuborgan bo'lish kerak. Arenda emas, konsignatsiyaga berib yuborish kerak.
topganda pulini berarsizlar, menga aqli kerak emas degan odamning gapi bu. Shuni ham atrofida odamlar yuribdi. Hukkillab, xursillab. Bechora dadimi deysiz? Mana shular hali yuqorida aytganimizdek, montaj shulardan chiqyapti. Trolling profil kampaniyalar shularning harakati. Bularni ochiq oydin gapiryapsiz. Abu Bakr nomini qo'yib olgan san ham o'shalardan bittasi bo'lishing mumkin. Sanlarga aytyapmiz, ochiq oydin eshityapsan. Senga aytyapmiz, Abu Bakr. Onang bilan nikohlanishni to'xtat. Harom ish u. Noto'g'ri ish. Musulmonlarni obro'siga, musulmonlarning irziga tajovuz qilmadaring. Alloh subhanahu va taoloni bu qaytarig'idan to'xtadaring. Haq subhanahu va taoloning diniga ilm bilan yondoshlaring. Bu masalalarni demak o'z o'rnida aytib bildirib ketishimiz kerak. Bugungi qo'yib qo'ygan postimiz shu bilgan odamlarga endi biz link beramiz. Mana shuni eshit. Ro'mol haqida nima dedik? Hijob haqida nima dedik? Turibdi mana. Biz gapimizni yolg'onga burib, bu yolg'onni o'zlari tarqatyapti. Shut the door.